Hetti. Assalomu alaykum vatandaşlar. Hammalarni bayramlar bilan tabriklayman. Mana ishni tugatdik. Hammamiz ishdan ketyapmiz. Nima demoqchiman? Shu birja orqali kelganmiz, o'sha Farg'ona shahardan. Shu ishdagi odamlarga hammasiga katta rahmat. Nasib qo'shganiga mana shunaqa kelib ishlayapmiz. Mana hozir ishni tugatdik. Xudo xolasa ertaga oxirgi ishimiz shanba bozor kuni boshqa olma tergan ketyapmiz, xudo xolasa. Kelib ishlayotgan bo'lsak, rizqimizga yarasha, mehnatimizga yarasha pulni olyapmiz, xudoga shukur. Sharoitlarimiz zo'r, hamma cho'tki zo'r, xudoga shukur. Mazza qilib ishlayapmiz bolalar bilan. Muomalalari joyida, hamma joyida. Xudo xolasa endi shu yana to'ra vaqtimiz qoldi, shu yangigacha ishlasak, xudo xolasa. Shu xops orqali kelganmiz birjadan. Adamlardan pul so'rasa, jo'natib yuboraman desa, xushoy bo'linglar, pul bermanglar. Birjadan kelgan bo'lsam, bepul hech kimga pul bermaganman, o'sha to'lagan puldan, viza, o'sha davlatga to'lagan puldan bor xolos. Birjadagilarga rahmat, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Keyin qolgan akalar, ukalar, shu Farg'ona shahridan 107 odam tanlab olingan, qolgan akalar, ukalar kelmayapti, ularga nasib qilsin, hammaga nasib qilsin, shu yerga kelib ishlab ketish. Yaxshi, yaxshi, barakali kunlar ato qilsin. Rahmat, hamma uchun e'tibor.